assalomu alaykum tezkor rossiya delegatsiyasi ukraina bilan muzokara joyiga yetib bordi rossiya delegatsiyasi ukraina bilan muzokaralar o'tkazish uchun belarusga bordi delegatsiya bo'lgan samolyot brest aeroportiga qo'ndi deb xabar bermoqda rossiya davlat matbuoti ayrim ma'lumotlarga ko'ra muzokaralarning uchinchi bosqichi mahalliy vaqt bilan soat o'n besh nol nolda boshlanishi mumkin ammo na rossiya na ukraina tomonlari muzokaralar boshlanish vaqtini rasman e'lon qilmagan bu ikki tomonning kelishuvga erishish uchun üçün uchinchi urinish bo'ladi muzokaralarning dastlabki ikki bosqichi tomonlarning insonparvarlik yo'laklari kerakligi haqida kelishib olishiga olib keldi ammo amalda ma'lum bo'ldiki gumanitar yo'laklarni tashkil etishga urushlar hozircha barbod bo'lgan sukunat rejimiga rioya etilmagan aholi tirimsiz, o'q oh, uzish tufayli yoki uyda yoki boshpanalarni tark eta olmaydi yoki yo'lda halok bo'lish xavfi bor edi ammo gumanitar koridorlar bo'yicha dastlabki urinishlar barbod bo'ldi otishmalar tinmagani sababli aholining uylaridan chiqishi xavfli bo'lib qoldi moskva rossiya va belarusga olib boruvchi insonparvarlik yo'laklarini taklif qildi kiyev bu taklifni rad qildi bugun rossiya kiyev xarkov sumi va maripol shaharlarida sukunat rejimi o'rnatilgani e'lon qildi ammo bu qanday yakunlanishi hozircha noma'lum